Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hammamizga ma'lum ki, hozirgi paytda İslam olamida muammolar juda ham ko'payib ketdi. Va bu muammolar nafaqat İslam olamining o'zini, balki butun dunyoni tashvishga solib kelmoqda. Ba'zi bir dinda haddidan oshgan, g'uluvga ketgan toifalar, shaxslar İslam nomidan turli gaplarni chiqarib, turli harakatlarga o'tib, mo'min musulmonlarni kofirligi haqida patvolar chiqarib, ularni joniga, moliga, hurmatiga tajovuz qilib, kuch ishlatib, odamlarni o'ldirishga, ularning mol-mulkini tortib olishga va boshqa ko'pgina tajovuzkorlik harakatlariga o'tib qolganlari hammamizga ma'lum. Bunday harakatlar asosan islom olamining tuproqlarida bo'lib turgan bo'lsa ham, oxirgi paytda boshqa davlatlarga ham ko'chganligi, u yerdagi tinch aholini o'ldirish, jarohatlantirish, hayotini xavf ostiga, mol-mulkini xavf ostiga qo'yish holatlari ularni ham qattiq bir tashvishga solgani ma'lum. Ana shundoq noto'g'ri xatti-harakatlar oqibatida Allohning dini islomga nisbatan boshqa o'lkalarda salbiy tasavvur paydo bo'lgani, islom va musulmonlar haqida turli noto'g'ri tushunchalar tarqab qolgani ham hammamizga ma'lum. Ana shu tashvishli holat islom olamini, islom ulamolarini, islom davlatlarining rahbarlarini harakatga soldi. Hozirgi kunda mana shu noxush holatlarni oldini olish, borini muolaja qilish, shu bilan islomning buyuk haqiqatini avvalo musulmonlarga, qolaversa boshqa xalqlarga ham tushuntirish chorasini ko'rish haqida juda keng miqyosda harakatlar bo'lmoqda. Ana shu harakatlarni bir yo'nalishi ulamolarning ishtirokida ilmiy anjumanlar o'tkazib, ana o'sha anjumanlarda bugungi kunning dolzarb masalalarini Qur'oni Karim, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari, islom ta'limotlari asosida yoritib berish haqidagi harakatlar bo'lmoqda. Yaqin kunlarda 1426 hijriy sananing 27-29 Jumadil Ula oyining kunlarida, ya'ni 2005 milodiy yilning 4-6 iyul kunlari Iordaniya Hoshimiylar podshohligi davlatining poytaxti Ammon shahrida katta xalqaro islomiy anjuman bo'lib o'tdi. Bu anjumanni tashabbuskori Iordaniya Hoshimiylar podshohligining bugungi kundagi podshohi Abdulloh II ibn Husayn janoblari bo'lgan. U kishi o'tgan Ramazon oyining Laylatul Qadr kechasida Risolati Ammon degan bir hujjatni e'lon qilgan. Bu hujjatda islom dini tinchlik, rahmat
dini ekanligi, xalqlar o'rtasida do'stlik va hamkorlik dini ekanligi, turlik, tajovuzkorlik, terrorchilik, qo'pollik ishlatish uslublari Allohning dini islomga yot ekanligini bayon qilib, shu bilan birga ulamolarning bir anjumanini o'tkazib, ushbu va boshqa masalalarni atroflicha ko'rib chiqishni taklif qilgan edi. Ana shu taklifga binoan Iordaniyada faoliyat yuritadigan muassasati Olil Fayt lil Fikril Islomiy nomli xalqaro tashkilot, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallamning Oli Baytlarini nomidagi Islom fikri tashkiloti. Aytib o'tishimiz kerakki, Iordaniyadagi hokim oila, qirollar oilasi o'zlarini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning avlodlaridan ekanliklari, Bani Hoshim qabilasining a'zolari, davomchilari ekanliklarini tushungan holda mana shu mas'uliyatli ishni o'zlarini bo'yinlariga olganlar. Mazkur muassasa dunyoda ko'zga ko'ringan ulamolar va islom tashkilotlariga da'vat yo'llab o'tkazmoqchi bo'lgan ilmiy anjumanlarining rejasini bayon qilgan. Rejasida ko'rsatilishicha bugungi kunni juda ko'p dolzarb masalalari to'g'risida fikr almashmoqchi ekanliklarini bayoni kelgan. Jumladan islomda inson huquqlari, ayollarning huquqlari, tinchlik masalasi, mo'tadillik masalasi, islom va boshqa din vakillarini o'zaro muloqotlari va hamkorliklari va shunga o'xshagan juda ko'p masalalarni 3 qismga bo'lib, ana shu 3 qismni alohida-alohida o'rganib chiqish taklif qilingan. Belgilangan kunda anjuman o'z ishini boshladi. Ma'lum bo'lishicha, anjuman ishlarida 43 davlatdan 180 dan ortiq ko'zga ko'ringan ulamolar ishtirok ettilar. Anjumanning ochilish marosimida so'z so'zlagan podshoh Abdulloh II ibn al-Husayn bir hamma uchun yangilik bo'lgan ma'lumotni taqdim ettilar. U ham bo'lsa, shu ilmiy anjumanga tayyorgarlik ko'rish paytida podshoh o'zi maxsus elchilarini yuborib, dunyoda ko'zga ko'ringan islomiy muassasalar va katta ulamolardan fatvo so'raganlar. So'ragan fatvolarining ma'nosi kalimai shahodatni aytib, musulmonman deb islomiy mazhablardan biriga mansub bo'lgan holida yurgan odamni kofir deb fatvo chiqarishga boshqa birovni haqqi bormi degan savol. Haqiqatan bu savol juda o'rinli savol. Chunki hozirgi kunda dindan haddidan oshgan kishilar, g'uluvga ketgan toifalar ko'pchilikni kofir deb fatvo chiqarish va shu fatvo orqasidan ularga qarshi urush oborish, ularni mol mulkini tortib olishni o'zlariga eb ko'radigan bo'lib qolganlar. Bular haddlaridan oshib o'zining toifasidan boshqani kofir deyish darajasigacha borib yetganlar. Albatta bu narsa butun islom olamini tashvishga solib turgan edi. Mana bu konferensiyaning tashkilotchilari shu masalani o'zlarining bosh masalalari qilib olganlari hammani mamnuniyatiga sazovor bo'ldi. Bu fatvo so'rash vaqtida ular kim ko'ringandan so'rashmabdi, balki islom dinida yurgan musulmonlarni hozirgi kunda bor mazhablarini namoyandalaridan, ulug'laridan bitta-bitta odamdan so'rashgan. Yoki ba'zi vaqtlarda 2-ta 3-taga ham o'tgan. Bunda ahli sunna va jamoa e'tiqodiy mazhabiga tobi bo'lgan
Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbali mezheplerini ulamalarından sorarken, şuningdek, Ahl-i Sünnet ve Cemaat'a tabi bulmagan Şii mezhebeden imamilerden, ularını katta ayetullahlarından fetva sorarken, şuningdek, Yemen'de Zeydiler mezhebi var, Zeydilerinin mezhebini peşvasından hem fetva sorarken, Abaziler mezhebi var, ularının peşvasından hem fetva sorarken, ve şunga okşap, 8'te zahirilerini koşkende 8'te mezhebini namayandalarından, közge korungan kişilerden ve bazı bir muassese ve ayrım katta ulamalardan fatva sorarken. Fatva soraçta bir hırnarsa, mumun musulman mende, İslami mezheplerden birini tutup durgan adamını kafir de fatva çıkarsa bul adamı degen saval. Ana şu savalga verirgen cevaplar, mana bu hüccette demek cemlengen, bana şunca katta bir hüccet boptu. Bu yerde 15'ten artık patva cemlengen. Bu yerde dünyadaki meşhur Darülfunun Al-Azhar'ın hem patvası var. Şunindek İslam devletleri uyuşması kasıdaki İslam Fıkhı Akademiyası'nın patvası hem var. Şunindek Şii mezhebini közge korungan ayatullahlardan Ayatullah Sistani ve başka namayandalarını fetvaları var. Mısır Arab Cumhuriyeti'nin baş muhtisi Doktor Ali Cuma'nın fetvaları var. Meşhur allame Yusuf Abdullah Karzavi Hazretlerinin hem fetvaları var. Şunindek başka namayandalarına hammalarının patvaları var. Bu patvalarının hammasını organıp çıkırsa, İslam mezheplerinden bir artası, ana şu savalda birilgen mananı tasdiklemegen. Yani ki, hiç kimini Müslüman mandep durgan adamını, mevcut İslami mezheplerden birige ergeşip durgan adamını, kafir de patva çıkarışka hakkı yokluğunu aytirgen. Ana şularını toplayıp bana katta bir hüccet kalışıp hem ege bir taneden ilmi encümenini başlanışından aldın tarikat edildi. Bu yerde cüde ilmi esasda dalil ve hüccetler bilen bana şu demek mananı kafir de mumun musulmanlarının fatva çıkarıp dinden çıktı degen gapını aytişke hiç kimin hakkı yokluğu cüde açık ve ravşan kılıp bayan etirgen. Avarga aytib o'tganimizdek, padişah o'z nusxida mana shu haqida qisqacha to'xtalib o'tib, keyin ulamolarni bugungi kunning muammolarini yaxshi bir bahs qilib chiqishlari, munoqasha qilishlari va islom ummati uchun foydali bo'lgan qarorlarni qabul qilishda tashabbus ko'rsatishlarini tilab yaxshi bir nutq so'zladilar. Ana undan keyin konferensiya o'zining asosiy ishini boshladi. Bunda aytib o'tganimizdek, yuqorida zikr qilingan konferensiyaning barnomasiga qo'yilgan masalalarni hammalari birin-ketin ko'rib chiqildi. Tayyorlanib kelgan ulamolar so'z so'zladilar. Ba'zi birlari savol berdilar va asta-sekin munoqashaga o'tilib, bu narsa yuqori bir darajada muhokama qilish yo'li bilan hal etilib, masalalar birin-ketin o'zlarining nihoyasiga yetib bordi. Ulamolarning ko'pchiliklari hozirgi kundagi noqulaylikni islom olamida tarqalishiga asosan shariat ilmlarini yaxshi o'rganmagan, jamiyatida o'z o'rnini topa olmagan shaxslar sabab bo'layotganligini ilmiy asosda bayon qilib tushuntirib berdilar. Ana shu yuqorida aytib o'tilganidek, noqulay patvolarni chiqarishda ham ana shular faoliyat ko'rsatishgan. Hozirgi kundagi juda ham tashvishli bir vaziyatni vujudga keltirishiga ham ana shu holatlar sabab bo'lgan. Ulamolar yana afsus bilan ta'kidladilarki, mana shu yo'lda yurgan, dinda g'ulovga ketgan
musulmonlarni kofir deb patvo chiqarayotgan yoki boshqa bir tashvishli hollarga sabab bo'layotgan kishilar chaqirilsalar ham ilmiy anjumanga kelishmagan. Suriyalik mashhur olim Muhammad Said Ramazon Buti hazratlari ochiq-oydin aytdilar: "Qani endi ular biz bilan kelib, mana shu xonada o'tirganlarida edi, biz ular bilan savol-javob qilardik, tushunmagan yerlari bo'lsa, tushuntirib qo'yishga harakat qilardik. Agar ularning gapi haq bo'ladigan bo'lsa, qabul qilardik. Afsuski, ular bu ishni qilishmabdi, bu yerga kelishmabdi" degan so'zlarni aytdilar. Shu bilan birga ilmiy asosda mo'minman, musulmonman deb shahodatni aytib turgan odamni kofirga chiqarishga avvalgi ulamolar hech qanday ruxsat bermaganligini ham bayoni bo'ldi. Bir odamni iymon yoki kufru to'g'risida xulosa chiqarish kerak bo'lib qolsa, uning gap-so'zlaridan, qilayotgan ishlaridan bu savolga javob izlanadi. Qadimgi ulamolarni aytishlaricha, agar shu izlanayotgan alomatlar 100 ta bo'ladigan bo'lsa, 100 tadan 99 tasi kufrga qarab ketayotgan bo'lsa-yu, faqat bittasi iymonning alomati bo'lsa, o'sha odamni mo'min deb aytish kerak. Ulamolar ta'kidladilarki, hozirgi kundagi kufrga chiqarishga qiziqib ketganlar buni aksicha ish qilishadi. Bir odamni 99 ta alomati iymon, e'tiqod, islomni mahkam ushlab turganligi alomat bo'lsa-yu, bitta alomatida azgina shubha bo'lib qolsa, o'ylamay netmay haliga odamni kofir devorishga odat bo'lib qolganligini katta afsuslar bilan ta'kidladilar. Ana shu demak tarzda o'tgan konferensiyaning nihoyasida juda bir e'tiborlik, hammani tahsiniga sazovor bo'lgan yakunlovchi bayonot qabul qilindi. Yakunlovchi bayonotda yuqorida aytilgan gaplar qisqacha ta'kidlanib o'tildi. Ya'ni hozirgi zamonda faoliyat ko'rsatib turgan islomiy mazhablarning ulamolari, ko'zga ko'ringan arboblari ta'kidlab aytadilarki, iymon keltirib, shahodatni aytib, islomning arkonlarini tan olib, iymon arkonlariga ishonib turgan kishini kofir deb patvo chiqarishga yoki kofirlikda ayblashda hech kimni haqqi yo'q. Undan keyin mazhablar to'g'risida gap bo'ldi. Bayonotda ham shu narsa alohida ta'kidlandi. Hozirgi mavjud mazhablardan birortasiga ergashib turgan kishini hech kim ayblashga haqqi yo'q. Bu mazhablar hammasi haq. Ularni e'tirof qilish mo'min musulmonlarning majburiyati va mazhablarni turlicha bo'lishi bu ummatni rahmati hisoblanadi. Ya'niki ummatga bir rahmat kengchilikka sabab bo'ladigan va hammani birlashtiradigan bir omildir degan so'zlar aytildi. Bayonotda mana shu narsa ham alohida ta'kidlab o'tildi. Mazhablarni qoralash, musulmonlarning orasiga fitna solish, ixtilof demak qo'zg'atish ma'nolari nihoyatda qattiq tanqid qilindi. Barcha musulmonlarni birdam bo'lish, hamkor bo'lish, shu dinda g'uluvga ketishga qarshi kurashish, terrorizmga qarshi kurashish, jangarilikka qarshi kurashish, islomni nomiga dog' tushiradigan xatti-harakatlarga qarshi kurashish haqida chaqiriqlar bo'ldi. Mana shu ma'nolar o'ylaymizki, bizni o'zimizga ham tegishli, bizda ham ana shu gaplarni o'ylab bir ko'rishimiz kerak. Odamlarni kofirga chiqarayotganlarni qilayotgan ishlari noto'g'riligi, mazhablarni tan olmayotgan kishilarni qilayotgan ishlari noto'g'riligi, o'zlaricha patvo chiqarayotganlar ana shu mazhabni tan olmaganligi oqibatida musulmonlarni boshiga tashvishlar keltirayotganlikni demak tushunib olishimiz kerak. Alloh taolo mana shu demak ma'nolarga amal qilib borib mo'min musulmonlarni tinch, omon,
sağ-salamat, yaxşılıkta yaşab barışlarını nəsib qılgan bolsun.